Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli dehqonlar. 10-iyun Namangan viloyati Pop tumani Kenagaz qishlog'iga keldik. Bu yerda Turkiya davlatining VSR 601 F1 navli ertak qovunimiz ko'rgani keldik. Qirq sotili dala maydonga kelgan ekan. Bu xolis kuzatib borasizlar. Dehqonimiz Azamatjon aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Dehqonchiligiga Alloh baraka bersin aka, xorning. Ha, rahmat. Charchamayapsizlarmi? Ha, rahmat. Sizlar bilan. Rahmat aka. Qovunlarimiz haqida ozroq fikrlaringizni bilaylik deb keldik. Mana bu yil birinchi yil ekishingiz bo'lgan-a, bu qovunni o'zi ko'p bo'lmadi, kelganiga 3-yil u. Sizda 1-yil ekishim. Qovunlar yaxshi, mana pishdi. 55 kun deganda dala maydonga 10 aprelda qo'yilgan ko'chati dalaga. Shu bilan 5 iyundan yozni boshidan pishishni boshladi. Hozir deyarli pishga kelib bo'ldi bu qovunlar. O'tgan kuni gaplashganimizda kecha kelishimiz kerak edi, asli kecha kela olmadik, uje pishdi deb telefonlashdi. 100tami qancha o'zingiz birinchi ani? 130. 130 ta o'zingiz, ha. Yaxshi holatlar, chiroyli qovun. Siz qayerdan bu qovunni eshitdingiz? Anaqadan YouTube'dan ko'rib keldim. YouTube orqaliga obunachi. Obunachimiz ekan. Dehqonchilik qiziqib shu YouTube'ga kelib, qovunni navlarini, yangi turlarini. Nima taassurot endi aka? Ko'rishdan oldin fikrlaringizni bilsam. Endi bu fikrlar yaxshi, qovunni holati zo'r, chiroyli qovun ekan, to'g'ri. Eksport qilsa ham bo'laveradi, ko'proq ekib. Chidamli. Qashqadaryo viloyatlarida eksport qilishdi. Hozirgacha qilyapti. Uzoqqa yaraydigan qovun ekanda. Qattiqroq, joni qattiqroq. Aka, anavroq, anavroq qilib tushuntirib o'tamiz. Ko'chatingiz necha kun davomida yetildi? Necha qachon tashlagansiz stakanga? Stakanga urug'ni 15 martdan tashlagan. 15 martda tashlagansiz. И keyin dalaga qo'yishim 10 aprel. Aprel 25 kun. Demak 25 kunda ko'chat tayyor bo'lgan. Ko'chat tayyor bo'ldi. Dalaga o'tkazganingizdan keyin 55 kunda kechaga hosilni o'zingiz 130 dan, xudo xolasa. 55 kunda uzildi. Erta pishar. Shunaqa qovun ekanda bu qovun. Bu anaqasini ham, pochkasini ham yaqinroq ko'rsatib qo'ysak, mana genetika VSR 601 F1. Kilolari o'zini ko'rganda bilamizmi aka, ko'rib ko'rsatasizmi? Kilosini endi ichini ko'ramiz. To'rlari, palaylari mana xudo xolasa yaxshi ekan-a, chiroyli. Palaylar yaxshi. Qani bir aka, kecha lekin uzgandan keyin bir suv qo'yibsiz. Ha, kecha ho'lroq. Ha, kecha suv qo'yganmiz. Endi havolar ham isib ketyapti bu. 40 gradus soch suv qo'ymasak bo'lmaydi qovunlarga. Shunday. Mana shu ko'klari endi pishaydi degan. Bir bunda ochib aka. Kuyumlarini ham odamlar ko'rsin. Ikkitadan sog'inlari katta-katta bo'lganda 3ta, 4tadan sog'inlari bor. Mana bu yerda 3tadan shunaqa sog'inlari ko'rdi. Mana tuzaldi. 3ta, 2ta, 5ta. 5ta, 2ta joyda 5ta. Bu pishayotganlari bular. Pishayotgan qovunlar. Kattaligi 5 kilo kelsa kerak bular. Mashinasi kattaroq ekan-a? Ha. Na katta katta aka, lekin qarang. Katta katta. 3 kilolik emas-da, 4-5 kilolik qolmaslar. 4-5 kilo. Mana qarang. 1 2
mana 3, mana 4. Ha. Ketaveradi mana qarang. 5. Mana 6. Mana 7. Mana 8. Mana 9. Mana 10. Mana shu qator qarang. 11, 12. Barakasini bersin. Salomon ko'p qovunaganda. Azamjon aka. Nech kilo chiqadi aka mana shu taxminan? Bu 4 kilo, 4 kilo oshiqroq bo'lsa kerak. 4 kilo shunaq. Malikasini bersin. O'rtancha qovunlardi. Tak. Kecha olib chiqqan bozoringiz narxlar qanaqa bo'ldi aka? Kecha 130 ta olib chiqdik. Endi Donoboyga, shu Donoboyga sotdik. Optimiga 10 mingdanga to'g'ri keldi. Donasi ha? Donasi. Alhamdulillah zo'r. Qaysi bozorga olib chiqasizlar sizlar popni? Betta. U pop tumani chig'anoq qishlog'iga olib chiqamiz. Biladiganlar bo'lsa mana chig'anoq qishlog'idagi Optim bozorga. Optim bozor. Ammo Andijon Toshkent trassasiga olib chiqmaysizlar ha? Andijon Toshkent trassasiga yaqin joylar azizlar. O'sha yerlarga yaqinmi bizda? Biz bu ko'chada hali qilib sotavermaymiz. Optimiga shu bozorga olib chiqib, sizlardan olib chiqib, ular keyin yo'lga olib chiqadi. Bizdan olib ular keyin yo'lga olib chiqadi. Yaxshi. Mana mana shularda ham hosillari ko'rinib turibdi, katta-katta ekan. Bitta pishganlari bor. Mana qarang. Sarg'ayib qolsa yana rikhina tayyor bo'ladi. Xo'p, pishga shu bavjiga keldi bu. Pishyapti. Bu yil aka pop tumanida qovun ko'pmi, handalaymi? Qovun kamroq. Qovun kamroqmi? Qovun kamroq. Chunki hozir bozorda ham o'zimiz tumanda 8 ming, 10 ming sotilyapti qovunliklar. Qovunlar kamroq. Tak. Nechi ming ko'chat aka bu yerda 4,5 mingtami? Ha, shu 5 pachka olgandim, 5 mingta bo'lar ekan, shu 4,5 mingtasi ketdi-yu, 40 ta o'tdikki. Ekilish sxemasi? Ekilish sxemasi bunaqasi 2,30. 3tasi. 3tasi. Keyin bu qovunni qovundan qovunni oralig'i 60 ekilgan. 60 dan tushgan oralig'i. İkitadan bo'lganda ham 9 mingta. İkitadan bo'lganda ham 9 mingta bu yerda. 9 mingtadan ko'pdi. 9 mingtadan ko'p. Chunki bu eng aligisi bitta solmaganda, ikkitadan solgan kam. 3 ta, 4 taliklari bor ichida. Endi hisoblasa 10 mingtadan o'tib ketadi shu. Barakasi. 4,5 mingta ko'chatdi. Barakasini bersin. Pishi ham o'ta chiroyli. Qizarib, sarg'ayib, chiroyli bo'lib pishyapti. Quyoshda hozir qanaqa ko'rinyapti, lekin ha, shu tim sariq hozir, chiroyli mana mana. Quyoshda shu oqariqroq ko'rinadi, lekin tasvirda. Mana, uzib oldilar. Chiroyli qo'y. Qo'rlayaga. Pishi ham tezroq ekanda, bu erta pishar 55 kunda. Yana ham ertaroq ekishingiz kerak ekanda, mana ertaroq ko'chat qilib-a, aka. Ertaroq ko'chat qilib, iloji bor shu dugaga ekish kerak ekanda. Shu mayda 20-chilarga borib pishirib, hozirgacha soat 10-gacha o'zi tugashga kelib qolardi. Qashqadaryo viloyatiga ham ko'p berganmiz. Ularda tugab qoldi aka, pastda. Ha, ularda ko'rinish terimlari hozir. Shu baligi issiq vahroq keladi u taraflardan bizga qaraganda. Yo'limiz inshaalloh ularga ham borib kelamiz. Kechroq ikkalarini ko'ramiz. Keyin Toshkent viloyatida ham bor.
Bu regionlarni o'rganyapmiz, qaysi regionlarda qanaqa tushyapti. O'sha bizga qiziqroq, keyin mana atrofda dehqonlar bo'ladigan bo'lsa ham, bir ko'rsa, bir manfaat topadigan bo'lsa, yoqsa eksa, inshaalloh mana shu holat. Borini ko'rsatamiz. Bori shu. Hozirga borini ko'rsatamiz. Bori shunaqa 4 kilo kattalari, 5 kilo, 6 kiloligi ham bor. Endi pishayotganlar ular. Qo'shni akadan ham so'raymiz aka. Qalay qovun? Qovun gapi yo'q. Shirinligi zo'r. Yeb ko'rdik. Buni ko'rinishiga nima baho berasiz aka? Ana, ta'rifga tila olasiz. Qaysi zo'r. Kam bo'lmay. Ana, talashib qolyapti bozorda. Nima deysiz? Olib sotarlar talashib qolyapti, tirikchilik qilyaptimi? Nay. Qovunni ol. Ustiga ikki foiz qo'yib o'tiraman. Maşetlerini bir de açıp görsetmezsin mi? Akenin kolu da yine alayım Allah. Ake. Bir de oralarını görset var iyi. Kana gidelim. Hemen öyle. Yaptır abi. Bunlara yemekler var onlar. Keto oraya da bana karayın. Size ki osurlu keto oraya değil de. Bunlar hala yana kattaroq ketdi. Nima agrotexnikalar qilindi Azamjon aka? Nima dorilar berdingiz? Nima agrotexnikalar endi boshidan boshlasak, dorilardan boshlasak 3 qop shu 40 sotikka ampos tushgan. 3 qop nachavina karbamid. 3 qop karbamid bo'lsa 6 qop bo'ldi haligini. Ampos bo'ladi. Keyin bu gullagandan keyin endi ta'miga shirinligiga 6 qop selitra solingan. Aha. Shu bilan shu kasalliklariga qarshi kasallikka lekin chidamli ekan bu qo'l. Kasalliklarga dori sepib turibmiz. Oltin gurgur sepilgan shu barigini qotirishga yaxshi turishga uzoqroq vaqt turishga shu oltin gurgur sepdik. 2 marta. Naqa bo'lyapti agrotexnikalar. Kam bo'lmay. Azamjon aka. Videomiz ham xudo xolasa oxirlab qoldi. Endi Toshkentga qaytamiz. Yangi ekishni kimoqchi bo'lgan dehqonlarimizga, yangi ekmoqchi bo'lgan obunachilarimizga, mashhurlikka qiziqqanlarga nima maslahat berasiz aka? Endi bu maslahatim yaxshi qo'nagan. Ekinglar olib ko'ringlar. Sifati videoga gap yo'qligini. Siz qilolmagan anaqalaringiz bo'lsa, tavsiyalaringiz bo'lsa ayting. Shu narsani qilsam bo'lar ekan degan yoki shuni ortiqcha qilmang degan bo'lsangiz, yo hammasi norma shunday bo'lish kerak ekanini sezmi boshqa? Endi hozir menimcha hozir yaxshi, lekin yaxshi holatda. Shu adashganim, bitta adashgan joyim bor, uni salafanning oldiga ichiga tushgan palaylar bor. Ha. O'shanaqalarni kesib olib tashlayapman. Hozir suya qayirganimda kun urunchi urmas, hozir ochib qo'ydimda. Ochilib qoladi, kun urib qolyapti. O'shanga o'shani suya qayirib chiqsam bo'ladi. Adashgan joyim shu yerda bo'ldi. Va
10 gün, 20 gün ertaroq ekisini. Ha, 10 duga qilib, duga qilib agar 2 qavatli qilib ekilsa bu shu vaqtroq chiqar ekanda, mayda ichida chiqadi agar. Maqsad yaxshiroq, ha, yaxshiroq, yaxshiroq pul bo'ladi, maqsad yaxshiroq sotadi. Hozir ham menimcha yomon emas. Hozir ham yomon emas, lekin 10 ming so'mdan bo'lsa qo'llar o'zi endi chiqyapti o'zi. Sizlarda kechroq ekanda. Erta pisharlar. O'zi endi boshlandi da, hali dalaga ekilganlar. Bezduga. Yo'lda ko'rdik, ozroq chiqqan, ko'proq tarvuzlar, tarvuzlar deyam, menimcha Qashqadaryodan olib kelgan bo'lsa kerak. Atrofda chiqdimi, boshladimi? Sizlarda. Tarvuz yo, kam lekin boru, kam. Kam, asosan olib kelishyapti. Olib kelishyapti yo'qdan. Boshqa viloyatlarni keyin betlardagi hali pishgan yo'q, kechkirin. Azizlar, shuning bilan bugungi videomizga yakun yasaymiz. Inshaalloh kuzatib borasizlar. Bundan keyingi safarlarimiz ham viloyatlarda bo'ladi. Xudo xolisi harakat qilamiz. Yana bir boshqa Qashqadaryo regionidagi holatlarni ham ko'rsatishga va Toshkent viloyatidagi holatlarni ham ko'rsatishga inshaalloh harakat qilamiz. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yasizlar. Agar obuna bo'lmagan bo'lsanglar, podpiska tugmasini bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar, inshaalloh yangiliklar qilsak sizlarga borib turadi. E'tiboringizlar uchun kattakon rahmat, salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Hammanglar Allohga omonatsizlar. Rahmat.